Assalomu alaykum Mirzo aka, ota salomatmisiz? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, rahmat, yaxshi. Otajon, avvalo bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Yaqinlar baxtiga hamisha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Ayni daqiqalarda sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kun tabriklari dil izhorlari loyihasidan shu loyiha boshlovchisi Kumushxon Sag'diyeva bezovta qilmoqdaman. Umringiz uzoq bo'lsin, rahmat yo'qlaganlar. Tashakkur otajon, bizning loyihamizga tug'ilgan kuningiz munosabati bilan yaqin insonlaringizdan biri siz uchun tabriklar qoldirganlar. Taxminingiz bormi, qaysi yaqin insoningiz nomlaridan kelgan bo'lishi mumkin tabriklar? Endi ukalarim, singillarim kelgan. Hammasi tabriklab yotishibdi. Rossiyada o'g'lim bor. Xo'p, albatta. Tabriklab yotishibdi, rahmat. Qadringizni hamisha har yerda baland ko'ruvchi, sizni chin dildan yaxshi ko'ruvchi mehribon, jonkuyar qizingiz Sarvinoz opa nomlaridan kelgan tabriklar. Yaxshi. Hamda ushbu tabriklarga turmush o'rtog'ingiz, barcha farzandlaringiz ham G'ulomjon aka, G'ofurjon aka, qizlaringiz Lolaxon opa hamda Umidaxon opa, barcha nabiralaringiz, aka ukalaringiz ham hamrohlik qilib qolishganlar. Otajon, birozgina qimmatli vaqtingizdan o'g'irlab turaman maylimi tabriklarni yetkazish maqsadida? Mayli. Mayli, rahmat. Minnatdorman. Assalomu alaykum Davlatom suyanchim dadajonim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Umringiz uzoq, tanu joningiz sog' salomat bo'lsin hamisha. Pokiza qalbingiz 100 yoshda ham qarimasin. Dadajon, faqatgina siz qo'lingizda borini ayamasdan biz farzandlaringiz uchun sarflagansiz. Mana endi nabiralaringiz uchun ham qayg'urasiz. O'zingiz yemasangizda yedirib, kiymasangizda kiydirib, onajonimiz bilan birgalikda hech kimning farzandidan kam qilmasdan voyaga yetkazib tarbiya bergansiz. Sizni yoshingizni o'g'irlayotgan sochingizdagi oq tolalarga, oyog'ingizdagi, belingizdagi og'riqlarga sabab bo'layotgan biz nodon farzandlaringizni ming ming bora kechiring. Dadajon, mana shu mehnatlaringiz haqqi sizdan jannat qarsim bordir. Qayta umr berilganda ham sizning qizingiz bo'lishni xohlayman. To'g'ri, o'zingizga har kuni ayta olmayman, lekin aslo unutmang, sizni dunyolarga alishmay yaxshi ko'raman. Dunyoda g'amim yo'q, yo'qdir armonim. Yonimda bo'lsangiz shu toju taxtim. Allohga shukrona aytaman doim, dada borligingiz eng katta baxtim. Yiqilsam yonimda tirgak bo'ldingiz, boshingni tik ko'tar bolam dedingiz. Keragidan ortiq mehr berdingiz, dada borligingiz eng katta baxtim. Sizdan qarzlarim uzganimcha yo'q, siz bergan mehrni berganimcha yo'q. Hali sizga rahmat aytganimcha yo'q, dada borligingiz eng katta baxtim. Dunyo lazzatlarini chetga surgansiz, bolam o'qisin deb ishlab yurgansiz. Axir bu bardoshni qaydan olgansiz, dada borligingiz eng katta baxtim. Endi duo qilib tursangiz bo'ldi, o'ylamang ro'zg'orni kamlari to'ldi. Baxtimga salomat yursangiz bo'ldi, dada borligingiz eng katta baxtim deya mana shunday mehrli tilaklarini bugun mehribon jonkuyar qizingiz siz uchun qoldirganlar. Rahmat ko'p yashang. Sizda ham ular uchun tilaklaringiz, duolaringiz bo'lsa, marhamat. Men duolarim, tilaklarim ular hammasi qo'shganimdan qo'sha qarib, o'g'il qizlarni baxti rohatini ko'rib, sog' salomat mayli kunlarda xizmat qilaversin. Qo'sha qarisin qo'shganimdan. Ilohim, aytganingiz kelsin. Ularga, ro'zg'orlariga Xudoyim baraka qilsin. Kasb-korlariga baraka bersin. Albatta, butun hayotingiz davomida hamisha mana shunday farzandlaringiz hurmatida, e'tiborida, e'zozida bo'lib, nabiralar baxtu kamolini rohatda ko'rib yashang. Rahmat, rahmat sizlarga. Shunchalik mana o'g'il qizlarimga aytolmagan gapimni yetkazdingiz. Minnatdorman. Otajon, oilangizga tinchlik, xotirjamlik, dasturxoningizga qut baraka tilab qolaman. Tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazing, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Minnatdorman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Otam bosgan qadamlardan, bog' yaralar izlaridan, nur taralar yuzlaridan, duogo'yim, sajdagohim otam. Qizingizdan rozi bo'ling, xasta bo'lmang, omon bo'ling, baxtimizni ko'rib yuring. Buzrukvorim, suyanch tog'im, qiblagohim otam. Yo Alloh asra, yo Allohim asra, yo Allohim asra. Otam bilan onamni, otamni. Yo Alloh asra, yo Alloh asra, yo Alloh asra. Otam bilan onamni, otamni. Yoshligimda qo'llarimga ko'zmunchoqlar taqib qo'ygan, boshlarimni asta silab, sochlarimni o'rib qo'ygan mehribonim otam. Hayotimning bog'bonisiz, men yer bo'lsam osmonimsiz, otajonim jannatimsiz. Buzrukvorim, suyanch tog'im, qiblagohim otam. Yo Alloh asra, yo Allohim asra, yo Allohim asra. Otam bilan onamni, otamni. Yo Alloh asra, yo Alloh asra.